Bu yerga elchilar kelishmoqda. Ular ichida shahzoda ham bor. Unga xotin bo'lursan va xabar yetkazib turursan bizga. Shundagina ukang yashagay. Sen uchun har ishga roziman. Davlatning xavfsizligi va baqosi uchun tintuv o'tkazilajak. Xobgohingizda bu qog'ozdan meni taxtdan ag'darmoqchi bo'lgan qo'mondonlarning ismlari yozilgan va bu xiyonatning eng boshida turgan Turkon xotindir. Davlat tahlika ostida yechim topmoqimiz lozim. Saroy zulmatga cho'kayotir. Shu bois ham inqirozga yuz tutgay. Unda siz ham jangga shay turing, validam. Saroyda ko'p qon to'kilur. Shubhasiz bu ishni qilgan birorta karizaklarimdan yoki saroy ichidagi boshqa bir Kimdir musulmonning origa, nomusiga, iqboliga, farovonligiga daxl qilsa, uni kekirdagini uzgum.